Tarixda bir boy odam masjid qurdirmoqchi bo'libdi. Bir katta ustani topib kelibdida, hozirgi tilda prorab deymizmi. Shu men masjid qurdiraman, birovdan bir so'm olmaysan, boshidan oxirigacha o'zim g'ishigacha, oxirgi tayyor bo'lgan holatgacha o'zim homiy bo'laman. Lekin birov hamma kelib turib, men u beray, men bu beray deydi, bir narsa olsang qara lekin, deb shart qilibdida, shu masjidni ko'targizibdi. Masjid bitib, tayyor bo'lib tugagandan keyin o'sha kuni kechasi tush ko'rgan ekan. Tushida jannatdan bir go'zal bellur shu qasr, oynalik juda chiroyli qasr turgan ekan. Rosa havas qilib, bu kimga edi bu qasr desa, bu senga bo'ldi, shu masjid qurganing uchun Alloh taolo mukofoti. Rosa havas qilib tursa, sal beriroqda yana bitta shunaqa qasr bor ekan. E, bunisi kimniki desa, shu masjidda senga sherik bo'lgan odamniki debdi. E, xudo debdi. Shu uyg'onibdi, jahli chiqib ketdi, sal prorabni ushlab olib ketibdida, men senga hech kim sherik qilma deb aytdimku debdi. E, qo'yerda qo'ymay sizni o'rtaga qo'yib aralashdida, bo'lmasa biz ham olmas edik. Kim aralashdi desa, xotiningiz kelib ketuvdi, bir obdasta berib ketdi, mana shu tahoratxonaga qo'yib qo'y deb turib. Yo'q, men hech narsa ololmayman desam, shu senga aytgan odamni ayoli bo'laman deb, siz o'zidan ekan deb qo'yerda qo'ymay shu obdastani olib kelib qo'yib qo'yuvdim, boshqa birovdan bir narsa olmaganmiz debdi. Qarang, o'sha bir odam bitta masjidni agar pulga chaqib qurdiraman desa, necha million dollar pul ketadi. Lekin shu Xudoy taoloni fazli keng ekan, o'sha tikka qilib tugatgan odamga ham va undan kam bo'lmagan bitta obdasta qo'yib bergan odamga ham shunday ajr mukofot beraverar ekan deng.